Nilufar Usmonova Shahzoda bilan urushib qolgani haqidagi mishmishlarga oydinlik kiritdi. Bu haqda xonandadan obunachilari so'ragan. Nilufar Usmonova Instagram sahifasida kuzatuvchilar bilan savol-javob o'tkazdi. Shunda xonandagi obunachilardan biri Shahzoda bilan urushgani haqida savol bergan. Nilufar Usmonova hamkasbi bilan urushmaganini aytdi. Shahzoda hozirda farzand tarbiyasi bilan mashg'ul. Nega urushamiz? Gapingiz qursin. U hozirda farzand tarbiyasi bilan mashg'ul deb yozadi Nilufar Usmonova. Nilufar Usmonova 6-chi bor homiladormi? Xonanda aktrisa Nilufar Usmonova Instagram sahifasida 6-chi bor homiladorligi haqidagi mishmishlarga oydinlik kiritdi. Yo'q, shunchaki to'lishganman, sog'omon bo'lib yuraylik. Men aytganimdek dieta ham qilmayman. Baquvvat yeb, baquvvat ishlayman. 30 dan keyin sog'lom bo'lish modada deb yozadi Nilufar Usmonova.